kasbi mutabar, ey kadri ulug, madhingni kuylaymiz takror va takror. Fidoilik bilan yuzlaring yorug, ey sen mehri malham aziz shifokor. Ey kasbi mutabar, ey kadri ulug, madhingni kuylaymiz takror va takror. Fidoilik bilan yuzlaring yorug, ey sen mehri malham aziz shifokor. Bugungi qilayotgan mehnatingiz bu juda ham qadrlash kerak bo'lgan, ya'ni qadrlashga majbur bo'lgan bizlarimiz. Shunga sizlardan birinchi avvalambor shu kirib kelayotgan barakalar bilan tabriklayman. Sizlarga sog'lik, salomatlik, oilaviy xotirjamlik, sihat salomatlik, o'zingiz uchun sihat salomatlik kelganingizdan, lekin sog'liqqa qarashga hamisha bezovta yurak bedor urib turar vatan de xalq de. Sağlık Sağlık Başkanlığı'nın başkanı. Hamişe